Muhammad Amin. Ha, adajon. Oyoq kiyimingni qara, loy bo'lib ketibdi. Men ham mana bosib oldim, loy bo'lib ketdi oyog'im. Tur, tozalab qo'y. Ha, his qilaman. Yalpayib yotganda ko'ra, mana dasturxonlarda hech bo'lmasa art ortsang bo'ladi-yu. Tur, bolam, unaqa yotib bo'lmaydi. Tur, o'g'il bola, unaqa yotish kerak emas. Va, hop, ada, hos qilaman. Nima bo'lyapti, dadasi? Tozala desam, tozalamasdan yotibdi-da. Endi tarbiyani unaqa bermaydi, dadasi. Qanaqa beradi? Qarab turing. Muhammad Amin, o'g'lim. Tur o'rningdan, bola. Ko'rdingiz? Mana shunaqa bo'ladi tarbiya. E, nima qilyapsiz? Пылесос qilyapman. Lekin nimagadir u anavi changlarni olmayapti. Tokka tiqish kerak edi mana janavarni. Aytdim, nega ovoz chiqmayapti deb. E, u tingyapti. Xo'p. Podyezdni ham qo'shnilar yig'ishtirishni boshladi-yu. Tarbiya biz uchun yo hayot, yo mamot, yo u yog'ini kommentga yozib keting.